Xo'sh, hamma polo paltolarim 185 ming so'm razmergacha bemalol to'g'ri kelsa, mazza qilib salqin kunlarda kiyib yursangiz bo'ladi. Качество siga gap bo'lishi mumkin emas. Bunaqa zo'r narxda, bunaqa zo'r sifatda faqatgina Chilonzorlari ham cheklangan, faqatgina ulgurib bo'ldi. Shunaqa ajoyib toshli variantdagi Xitoy двойка laridan berib yuboraman. Вязаный ko'rinishda bo'ladi. Toshlar yopishtirilmagan, ichlaridan qadab qo'yilgan mana bunaqa chiroyli toshli variantda. Go'zalarim, oldilari кнопочный, yubkalari kengina, razmerlari standart 48 razmergacha bemalol to'g'ri keladi. Bilasizlar, man sizlarga joyida kiyib ko'rsatib berishni yaxshi ko'raman. Xuddi shunaqa ichlari mexli, qalingina xalatlarimda коричневый расцветка sidan и плюс qora расцветка sidan olib kelganman. Oldilari zamokli ko'rinishda. Sifatiga man sizga o'zim javob beraman. Качество super, 3-4 yil xizmatingizda bo'ladi. Bu safar брендовый takoylarni olib kelib qo'yganman, xavotir olmang. Kuz bahor mavsumi yaqin. Qarang, man sizga qanaqa zo'r oyog'ingizda удобный turib beradigan, xohlasangiz yoshlari kattaroq opajonlarimga ham oyoq kiyimlarni, dodalarni olib kelib qo'yganman. Agar siz direktdan murojaat qilsangiz, man sizga, xavotir olmang, narxlarini ham hamyonbop qilib beraman. Shu описание tagiga man sizga profil qoldiraman, bemalol murojaat qilaverasiz. Qarang, sifati bomba. Gap bo'lishi mumkin emas. Xohlasangiz og'irroq, xohlasangiz yengilroq. O'zingizni didingizga moslab olib ketsangiz bo'ladi. Доставка larim butun dunyo bo'ylab ishlab turibdi. Bulg'uncham qarang, капюшонка lari ham, cho'nchak qismlari ham mo'ynali qilib chiroyli bezatilgan, yetmaganiga mana bel qismlarida shunaqa tortib qo'ysanglar ozg'inroq ko'rsatib beradigan rezinkalari ham bor ekan. Oldilari замочка li, расцветка lari ikki xil ko'rinishda, qora va jigar. Go'zallarim, sovuq havo uchun sizlarga shunaqa стильный trenchimizda kelgan. Buni sizga hozir ikki xil variantini ko'rsataman. Birinchi variantimiz uzun bo'ladi, ichi полностью утепленный, ko'rdinglarmi? Стёганый qilib, сантифолий qilib ishlangan. Sovuqda mazza qilib kiyasizlar, и shunaqa богатый bo'lib turadi. Yoqalari леопардовый. Bu bo'lsa xuddi shu modelimizni kalta varianti bo'ladi. Ichlari полностью утепленный, yoqalarini xohlasangiz yechib tashlab bemalol bahor, kuz ham kiysanglar bo'ladi. Ranglari har doimgidek eng Umra haj uchun ko'ylak qidirayotgan bo'lsangiz, shunisidan maslahat beraman. Ximoralarini shundoq boshingizga qo'ndirib olasiz. Qarabsizki, shunaqa go'zallik hosil bo'ladi. Gulxonchalarim, bemalol kelib bizda har xil расцветка lardan xarid qilib ketsanglar bo'ladi. Agar kelolmayman desanglar, albatta 12 viloyatga ham, butun dunyoga qo'shib ham доставка xizmatlarimiz ishlab turibdi. Go'zallarim, mana ko'p so'raysizlar, bizga ozgina yuqoriroq variantdagi va isitib yubormaydigan, удобный bo'lgan plashlardan ko'rsatinglar deysizlar. Sizlar uchun shunaqangi ajoyib variantlardan Risa filialimizga olib keltirib qo'ydim. Turishini qaranglar, go'zalim, uzunligi ham ayni sizlar so'ragan variantda. Oldilari shunaqa mexli qilib ishlangan, yenglarini ko'ryapsizlar, qanaqangi тигровка variantda, sarpalaga ham olsanglar bo'ladi. Ranglarini bitta-bitta обзор qilib beraman, go'zalim, shunaqangi jigarrang rangida xarid qilsanglar bo'ladi. Bitta och variantini ham ko'ringlar, go'zalim, bu ham zo'r turadi. Ayniqsa sarpalaga ko'ryapsizlar, ichlari terlatib yubormaydi, доставка larimiz ishlayapti, kelib olib ketsanglar ham bo'ladi. Paltodan ozgina yengilroq narsa qidirayotgan bo'lsanglar, do'konimizga shunaqangi chiroyli bo'lgan kardiganlarimizni olib keltirib qo'ydik. Belbog'lari ham o'zi bilan birgalikda. Ranglarini bitta-bitta ko'rib chiqamiz. Jigarrang rangidan, бордовый rangidan, qora rangidan do'konimizga olib keltirib qo'yganmiz. Uzunligi to'pig'ligicha bormaydi, go'zalim, kardigan.